Sizler bilen bugün ya ana var ara ara ayıda tuğulganlar haqida gaplashamiz. Yanvar ayıda tuğulganlarning görünüşü ciddi. Lekin ular iç-içidan juda ham rahim dil. Uuu mushukcha. Yanvar ayıda tuğulganlar dostlarını juda ham qadrlaydi. Ularni hech qachon chopmaydi. Mayli dugon, pum pusik, yonim yonim yonim, mayli xursand bo'ldi. Paskuda yigit iPhone 14 Pro Max olib bergan ekan. Undan ko'ra yigiting o'sha pulga buzuq matizini taxlasin. Kecha 3ta dugona zo'rg'a yetalab yoqdik-ku. Doimo yangi do'stlar qidiradi. Hayotda tanishmaymanman hech kim bilan. Yanvar oyida tug'ilganlar hayotda juda bardoshli va kuchli. Qo'limga tikon kirib ketdi mana qara. Mana qara. Ular faqat bir kishini do konca sevadi. Shahnoz, Dilnoz, Zebo, men faqat seni sevaman. Yanvar oyida tug'ilganlar boshlagan ishini oxirigacha yetkazmay qo'ymaydi. Bilmadimmi? Kamentda yanvar oyiga tug'ilganlarni belgilang, ularga yuborib qo'ying, kanalimizga obuna bo'ling va videoga like bosing. Sog' bo'lasiz.